Odatda ayolni bahorga, bahorni esa ayolga qiyoslashadi. Zotan o'lkamiz uzra muattar sepin yoya boshlagan bahorning ilk kunlari aynan xotin-qizlar bayrami bilan boshlanishi ham ramziy ma'no kasb etadi. Ayoli bor oila qutbarakali, fayzli va tarovatli bo'ladi. Yurtimiz ham, jamiyatimiz ham ayollar bilan go'zaldir. O'zbekistonimiz turmush tarzining osudaligi, baxt-saodatli va totuvligi, olib borilayotgan har bir bunyodkorlik, yaratuvchanlik ishlarida ayollarimizning aql-zakovati, o'tkir zehni mujassam ekanligi quvonch bilan ta'kidlab o'tishimiz joiz. Ana shunday maqsadlarni o'zida jam qilgan navbatdagi bayram tadbiri Buxoro viloyatining Kogon tumanidagi 11 maktabida o'tkazildi. Tadbirda maktab o'quvchilari va ustozlari hamda mahalla aholisining bir guruhi ishtirok etishdi. So'zga chiqqanlar jamiyatimizdagi ayollarning o'rni o'ta muhimligi, ular xonadonning barakasi ekanini ta'kidlab o'z tilaklarini bildirishdi. Yuksaklikda tog'dan baland, alif olar ayol qalbi. Ma'lumki, har qanday jamiyat va davlatning qay darajada xalqparvar hamda adolatli ekani uning xotin-qizlarga bo'lgan munosabati va g'amxo'rligi bilan belgilanadi. Ta'kidlash joizki, mamlakatimizda xalqni rozi qilish maqsadi yo'lida xotin-qizlarning huquq va manfaatlarini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ularning o'qishi, ishlashi, salomatligi, oilasi uchun sharoitlar yaxshilanmoqda. Tadbir davomida shu kabi g'oyalar mujassam bo'lgan sahna ko'rinishlari va kuy-qo'shiqlari sahnada gavdalantirildi. Nafaqat viloyatimiz, balki respublikamizda bu kabi tadbirlar o'tkazish davom etmoqda.